maktabim loyihasida faol ishtirok qilamiz. Faxrli ayta olamizki, maktabimiz bilim va tarbiya maskanidir. Bu yerda nafaqat fanlar o'zlashtiriladi, balki kelajakda orzu maqsadlarga erishishga ishtiyoq ham shakllanadi. Ustozlarimizning fidoyiligi va berilayotgan ta'lim maktabimizning nufuzini yanada oshirib kelmoqda. Tadbirga maktabimizda sharoitlar yanada yaxshilansa, qulay sinfxonalar va qo'shimcha imkoniyatlar ko'paytirilsa, o'quvchilarning bilimga bo'lgan ishtiyoqi yanada ortadi. Bu esa kelajakda yurtimiz uchun yetuk va bilimli yoshlar yetishib chiqishiga katta turtki bo'ladi. Shu sababli biz sinfimiz bilan kelishgan holatda Mening maktabim loyihasida ishtirok etib, zamonaviy va yangi kompyuterlarga ovoz berishga qaror qildik. Maktabimizni rivojlantirish, sharoitlarni yaxshilash hamda imkoniyatlarni yanada kengaytirish barchamizning mas'uliyatimizdir. Zero bugun yaratilgan imkoniyat ertangi kunimizning eng muhim sarmoyasidir. To'qqizinchi maktabimga ovoz bering.